Assalomu alaykum, hurmatli choynakning qopqog'ining muxlislari, charchamayapsizlarmi, zerikmayapsizlarmi? Matryoshka balonlar haqidagi video bunaqa tarqalib ketadi, mashhur bo'lib ketadi deb o'ylamagandim. Bunaqa ko'p ijobiy va salbiy kommentariyalar ham yig'adi deb o'ylamagandim. Ijobiy fikrlar uchun sizlarga kattakon rahmat. Agar sizlarga shu video ozgina bo'lsa ham foyda keltirgan bo'lsa, men juda xursandman, niyatimga yetdim. Salbiy fikrlar ham yashashga haqli, shuning uchun odob doirasidan chiqqan kommentariyalarni ham o'chirganim yo'q. Odamlar ko'rsin qanaqa reaksiya bo'layotganini. Xo'p, kommentariyalardagi ekspertlarimiz aytishligi bo'yicha, agar O'zbekistonga balon matryoshka bo'lib kirmaydigan bo'lsa, narx 3 barobarga oshib ketar ekan, chunki O'zbekistonda ishlab chiqarish yo'q. Xo'p, bu fikrga qo'shilish ham qo'shilmasligini ham bilmadim boshida, lekin kuni kecha ko'zimga Telegram tarmog'ida bitta e'lon tushib qoldi. U ham bo'lsa O'zbekistonda ishlab chiqarilgan Bars deb nomlangan balonlarni firmaning do'koni ochilishi haqida. Bu do'kon menga qiziq emas. Men u do'konga e'tibor ham berganim yo'q, chunki agar do'konga boradigan bo'lsa, hamma "Oo, bu reklama" deydi. Bu noto'g'ri. Men aynan ishlab chiqaruvchi zavodni topishga harakat qildim va uni topdim. Unga telefon qildim, o'zimni tanishtirdim. Ishonasizlarmi, yo'qmi? Zavodda ham o'sha videoni ko'rishgan ekan. Natijada meni birinchi rezina texnika zavodiga, Angrenga eksklyuziv ekskursiyaga taklif qilishdi. Ekskursiyamiz eksklyuzivligi nimadan iborat? Bu zavod ochilganligi haqida na bir televideniye yoki radio e'lon qilgan, bu hali hech kim ko'rmagan zavod. Demak, choynakning qopqog'ini muxlislari doimgi deb birinchi bo'lasizlar. Xo'p, zavod bo'lganidan keyin oborudovaniye uskunalar ishlaydi, shovqin, shuning uchun ovoz sifatidan xafa bo'lmaysizlar. O'ylaymanki, kontentimizni foydaliligi ovoz sifatini yopib ketadi. Videoni oxirigacha ko'ramiz va oxirida men o'zimni taassurotlarim bilan sizlar bilan o'rtoqlashaman. O'ylaymanki, qiziq bo'ladi. Ketdik ko'rgani. Birinchi rezina texnika zavodi yetib keldik. O'zligini mashinalarga olib kelishdi. Lekin yaxshi. Territoriya chiroyli, akkuratni, toza, go'sobyektligi ko'rinib turibdi. Hozir kirib marketing otdeli bilan tanishamiz. Keyin zavodda o'ziga polniy ekskursiya qilyapti bizani. Territoriya qanday aka? Kстати, tanishtirmayman. Ismoil aka. Marketing otdelidan. Qanchasi tabiiy kauchuk shinadagi? Hozir siladigina. Foizda. Qismiga qarabdi, o'sha har birta balonning qismiga qarab. Aha, qaysi qismligiga qarab? Masalan, proteinli qismi bor, batavina, vnutri sloy, 15 xil bo'lagi bor balonning qismi bor. O'sha 15 xil qismi bo'ladigan bo'lsa, o'sha 15 xil qismini qaysidir qismga qo'shiladi naturalni, qaysidir qismga qo'shiladi. Vnutriy sloy, ichki qavati. 94 xil kauchuk qo'shiladi. 94 kg BR sintetik kauchuk qo'shiladi. Birga bir 50% undan, 50% bundan. Qo'shiladi. Aha. Protektor nimadan bo'ladi? Protektorga mana bu SSBR composol qo'shiladi. Protektor uchun qattiqda buniki, qattiq kauchuk yo'q, taraf suvdan. A bu? Bu neftonlar. Neftonlar degan protektor. Buni ham olib kelinadi, bu ham o'zimizda chiqmaydi. Standart Tailand kirib berib bor, standart Indoneziyadan kirib berib bor. Indoneziyadan kirib berib bor. Tailanddan keladigani ham bo'lib boshqa. Aha. Ikki xil kelamiz. Tushunarli. Bu Rossiyadan keladi. Protektor uchun material Rossiyadan keladi. Protektorda ustki anaqasi qismi. Bundan boshqa yana kauchuklar qo'shiladi, boshqa kauchuklar. Qanaqa yana, qanaqa kauchuklar? Bu bunisi nima, oqi? Bu o'sha vnutriy sloy deganimda nima aytdim? Aha, 50 ga 50 qo'shiladigani. Bu sintetik kauchuk. Xlorbutil kauchuk. Aha. Xlorbutil kauchuk. Buni ikki xili bor, 20-30 bor, KCIR degani bor, boshqacha. Aha. Har xil qismiga har xil ishlatiladi. Har xil ko'rinishda bo'ladi. Bu liniya polosi boshidan oxirigacha nipon mashinalari bilan. Uchun yaqin router degan bo'lsa, yaqin ikkisiga. Demak, oborudovaniye bu qismda yaponski. Bu qismda yaponski, ichida programna obezpecheniyasi, kompyuterna obezpecheniyasi hammasi nemetskiy Siemens kompaniya. Aha. Hozirda biz rezina qo'yamiz. Finishda bu. Finalni biznesimiz. Yaqinda tashlaymiz, mana bu Visavoy lenta, nalisiz ayg'izishlik. Bu tortib beradi, mana tarozi bor, 2 fut qilib qo'yishimiz kerak bo'lsa, 2 fut qilib bo'lgan ekan avtomatik tarzda narxi o'tadi. Zarbisini lenta Amerikaga jo'natib beradi. Semester aralashtirib o'zini vaqti bor, 3 minut, 2 minut. Hammasi texnologiya bo'yicha. Aralashtirib, texnologiya bo'yicha aralashtirib,
avtomatik tarzda kompyuter sap sistemasida boshqariladi. Pastdan keyin resurslarga jo'natiladi. O'z vaqtida tashiladi. Lyuk ochilib tashiladi, keyin pastdan resurslarni aralashtirib axlajlanish sistemasiga jo'natiladi. Bu yerda sovutiladi. Sovutilgandan keyin 4 soatdan keyin ikkinchi narx sexga, bu ikkinchi sexga jo'natiladi. Rezinka boshida mana shunaqa aralashtiriladi. Endi rezinka tepaga sovutishga ketyapti. Mana mana bir truba polnostyu. Mana mana shundan havo beriladi, sovuq havo. Shu narsa rezinkani sovutib berar ekan. Shinamizning ichidagi tkaniy kort bilan stanyo kort shu yerda chiqariladi. Tkaniy kort mana mana shu. Tkaniy kort mana shu. Buni ustiga rezina qoplanadi, tagiga va ustiga rezina qoplanadi. Ibora standart kalibr qo'yiladi. Qanday qo'yilib, shirnasi qo'yilib chiqariladi. Men reskaga jo'natiladi. Bu xonamiz shpularnik deyiladi. Amerikadan olib kelingan ikkita liniya bu. Bu liniyada mana shinalarimizni tip razmeriga qarab kalitsiya provoki terlar bor kodi bilan i mana shu ekran mana shu okoshkadan chiqib nari yoqqa ketiladi tortiladi zapravka qilinadi. Bu yoqdan u ham xuddi shu tomonga keladida razvodda bu yoqda bo'ladi. Klavni miyasi mana shu kalandr bo'ladi. Chitroq valkovi S obrazli kalandr. Bu yoqdan qidirib jo'natamiz. Xuddi shu tomondan tepadan va past qismidan ses beriladi. Razvodda boshlanadi. Chiqqan mahsulot darajasi yuqori bo'lganda protsessi 100-110 daraja bo'lgani uchun yoqda sistema axlajlanyamiz. Ha, sovutish tizimi ham bor. Sovutish tizimi sovutadi, yoqda 40 darajaga tushirib beradi protsessi. Mahsulotda har bir liniyadagi operator o'zining ishini chutka va yasni bilyapti. Operator nima ish qilishini ham baro dunyosini bilyapti, tasvirlab beryapti. Menimcha meni kelishimga tayyorlanmagan bo'lsa kerak hech kim. Mana mana shu simlarni hammadan so'kish eshitgan ekanman-da men. Bu yerga kelishimga sababchi ham o'sha video. Mana mana shu bortlar qishayib ketadigan matryoshka qilingandek. U kim so'kkan bo'lsa ham bemalol kelib, bizani zavodimizga bir mehmon bo'lib ketsa ham bo'ladi. Nima qilar endi bu abarudingiz? Okay, mana qo'yotgan ishingiz. Bartovoy kalsiy. Bartovoy kalsiy yasaladi, bo'ldi? И большой малый прижимной ролик прижимает асик к бортовому кольцу. Прилегающий диск необходимого размера, вот он, видите, 13-й диск. Во время этого он расширяется, то есть он открывается. То есть вмешательство человека после настройки минимально. То есть поставить бортовое кольцо. Мы взяли, делаем визуальный осмотр. Склеено хорошо. С двух сторон бортовое кольцо покрыто резиновым апексом. То есть можно пускать в производство. Все. Bu mana hozir dunyo bo'yicha eng zamonaviy yig'ish stanoklaridan biri. Bu may, ya'ni o'sha Gollandiyada ishlab chiqarilgan. Bu dastgohimiz ikki qismdan iborat. Mana e'tibor qiladigan bo'lsanglar, bu yerda hozir bizda avtomobil shinasini ichki qatlami bilan o'sha yon qatlami, yon qismi, ya'ni yozuvlari yoziladigan o'sha bakalina qismi birinchi detalda o'sha yig'ish stanovida birinchi navbatda keladi. Yig'iladi. Karkas, tkaniy kort uradi mana. Bu skeleti hisoblanadi shina. Ipli qatlam. Endi keyingi qismda o'sha bort apexni hozir o'zini belgilangan joyga olib borib beradi. Havo berdi, hozir ishlab olish uchun apex. Shuni yopib tursa havo beradi. Uni formaga keltiradi.
Ana jarayoni formaga keltirib, apeks va bakalinani apratni qaytarib o'ziga qaytarib qo'yadi. Yo'qchidi. Bu yerda esa mana hozir bu ikkinchi qismini detallarini narigi qismida ko'ramiz. Bu uje mana shina holatiga keldi. Xom shina bu. Buni vulkanizatsiya qilinsa bo'ldi, tayyor holatga keladi. Tayyor holatga keladi. Bu zborochni apparat ekanda. O'sha bir stadiyali zborochni apparat hisoblanadi. Mana bu birinchi qatlam metal qatlam. Ikkinchisi metal kor. O'raldi hozir. Da. Bu ikkinchi metal kor. Mana har bitta liniyalar lazer orqali nazorat qilinadi. Hech qanaqa siljish yo'q. Siljish yo'q, nomuvofiqlik yo'q deydi. Hammasi mana sizga aytgan o'sha belbog' banda. Bu o'sha belbog' hisoblanadi. Bu уже qanaqa tekstilni kor namata chiqildi. Tekstilni korda. Endi hozir oxirida protektorni qilamiz. Yerining uzunligidan o'zi kesib beradi. Va keyingi qismiga boramiz. Bu shina qaraydi, vulkanizatsiya bo'lib chiqqan shina bu. Mana tayyor shina. Issiqqina. Hali issiq tutun chiqyapti qaraydi. Tutun. Ko'rinmoqdimi sizlarga? Mana endi sovutilyapti. Mana shunda shamolini sezibman. Bu sovutyapti, menimcha. Mana sovutadi, forma beradi shu yerda. Chunki balon pishgan paytda hamma joylar yumshoq bo'ladi-da. Bu o'sha ahvozdeniya berib, kerakli davleniyani berib, balon shakl hosil qiladi. Shakl, o'zgarmas shaklga shu yerda keladi-da. Shu jarayon oxirigacha davom etishi kerak. Belgilangan me'yorda davom etsa, hali tutuni chiqib turibdi, ham issiq bo'ldi siz. Issiq ichi hali detallar pishgan, lekin ba'zi anaqada yopishqoq yumshoq bo'ldi. Yumshoq o'tiribdi. Buni hozir qanaqa formada saqlasangiz o'shunday bo'lib qoladi. Shuning uchun bitta o'zini talab qilingan formasini berib, ham ahlajdeniya, ham farmovaniya. Demak, u sovib определён температура kelguncha shu yerda saqlanadi. Keyin u ana konveyer bo'ylab уже haligi biz biz o'tamiz, yana o'taka deyilga ketadi balonlar. Tekshirish uchun ketadi. Bu hozir mana Rumayda ko'rganimiz xom balon, zagatovka. Mana bu narsa keyin bu yoqqa o'tib pishadi, soviydi, keyin konteynerdan bu yoqqa ketadi. Beramiz. Yo'q, qoyil ekan. Hammasi avtomatik. Ha, bu yerda ham qo'lda hech narsa ish qilinmaydi. Faqat mana green tire bu yoqqa yuklab berilsa bo'ldi. Davlat xudo xolasa polni nagrusiga ishlasa 8800 ta sutkasiga verilib beradi. Uxdi. Yaxshi so'ng. 8800 ta bir necha turda o'sha patronimizga qarab beradi. Pishgan tayyor balonni vizualni osmotr qilishar ekan. Buni vizualni tekshirgandan keyin vizual tekshiriladi. Defektlarni ko'rishadi. Defektlarni, eng yuqoriga beriladi. Bu kelib turib, keyin skaner bor tepada. Turkod o'qiydigan dollar. Mana o'sha. Bu vaziyat qilib beradi. Qaysi liniyada, qaysi kimga tekshiriladi? Qaysi tip razmer, qaysi skaner lentaga tushishini ko'rsatib beradi. Ko'rsatadi, mana u yerda uradigan anonsi ham bor, o'shanga anaqa beradi. Signal beradi. Shu shuna shoq o'tishi kerak. Sortirovka qilib tashib beradi. Ha. Bu yerda anaerobni tekshiriladi, narog'ida balansirovka tekshiradi. Ya'ni yengil nuqtasi bilan og'ir nuqtasi. Qisqacha aytganda shinani geometriyasi bilan liniyasi tekshiriladi. Rengini tekshiradigan mana mana shu yerda joy. Hop, tekshirib ko'rsatib beraman. Bitta shinada 10 dona, 1% tekshiriladi. Bu stresning 1% bo'ladi, o'rtacha. Agar nuqson chiqadigan bo'lsa 25% tekshiriladi. Ha, demak, nuqson bo'lsa choragi bor, patent choragi tekshiriladi. Mana hozir qaysi ekran duval? Bu yoqda kuzatiladi, bu yoqda parametrlar ko'riladi, bu yoqda hozir ichki strukturasi chiqadi.
bu rengen xonadagi. Mana strukturasi chiqdi ichidagi kishining. Kord bir tekismi? Da, defekt yo'mi? Do'pchiklar manzalar, ikkita kordni qanaqa joylashi, ham breakerlarni joylashi, diapazonlari bor. Operator maxsus operator o'qitilgan, maxsus anaqalar bilan. Uje ko'z bilan ko'rib ajratib oladi operator. O'qitiz. Mana bu sklad. Standart bo'yicha shunaqa saqlash kerak, stellajda turgan holatda. Hali ham aylanib yuribmiz skladda. Hali ham tugata olmadik ana chiqish. Nov temperaturasida 3 soat konditsioner o'ynay bo'ladi. Aha. Bilish kerak. Bilish kerak. 3 soat turgandan keyin stellajni boshlaymiz. Aha, demak, bu bartovka qila solib olib kelib tekshirilmaydi. Mumkin emas. Temperatura standartdan faqat trevoniyasi. Ovozi chiqyapti, nima oborudovaniyangiz bor bu yerda? Nima qo'yasiz? Bizda chidamlilik ispitanasi ketyapti. Kecha ertaman qo'yganmiz, 34 soat aylanadi. 100% nagruzkasi, skorost 120 km/soat. Ko'rsatasizmi? Bu yerda nima qilishyapti yigitlar? Bu yerda bu yerda bu yerda bu yerda bu yerda bu yerda o'sha shina, o'sha 4-ta metkasi turibdi. Hozir tekshirilgan. Sinovdan o'tdi, endi tekis sinovdan o'tadi. Demak, mana manba pika hozir kelib bosadi buni. Bu mashin diskkacha yetib bo'ladi. To есть bosim bor joyda shunaqa yana ustidan kuchlanish berilsa, bosim yirtilib ketmaydimi? Xo'sh, o'rtoqlar, ekskursiyani ham ko'rdinglar. Videoning sifati va tovush sifati uchun sizlardan yana bir bor uzr so'rayman. Keyingi sonlarga sifat ko'tarilishi kerak. Buni ustida izlanmoq xudo xolisa. Endi mana shaxsiy taassurotlarim va fikrimga keladigan bo'lsak. Ekskursiyaga ketishdan oldin bir shubha bor edi. U ham bo'lsa, 2-3 tayyor bo'layini olib kelib, bu yerda yig'ib, vulkanizatsiya qilib, kompanovkani ishlab chiqarish deb atashmayaptimikan degan shubha bor edi. Yo'q, aksincha borib o'zim guvoh bo'lganimda rezina, sim, tekstil kabi xomashyolarni olib kelib, tayyor mahsulotgacha to'liq ishlab chiqarish sikli yo'lga qo'yilgan ekan. Bu yaxshi. Oborudovaniya ham ko'rganingizdek, Gollandiyadan, Italiyadan, Yaponiyadan olib kelingan. Har bitta dastgoh operatori o'zini oborudovaniyasi nima ish qilishini, o'zi nima ish qilishini 100% bilyapti, gapirib beryapti. Bu ham xursand qildi mana. Отдел технического контроля, ya'ni texnik nazorat bo'limiga keladigan bo'lsak, oldin inson tekshirar ekan, keyin Yaponiyadan kelgan oborudovaniya tekshirar ekan. Bu oborudovaniya ustida ham Yaponiyadan kelgan mutaxassis turibdi, ishlashini tekshirib, pastani nazorat qilib turibdi. Bu ham yaxshi. Xo'p, mana yana bitta xursand qilgan momentlardan bittasi bu skladirovaniya, ya'ni saqlash. Saqlash juda yaxshi yo'lga qo'yilgan. Standart bo'yicha, normativ bo'yicha, temperatura, namlik hammasi joy-joyida, ballonlar tekis-tikka taxlangan. Bu sizlarga konteyner emas, bozordagi yozda chillasi kelganda 60-70 gradusda ballon qo'shimcha vulkanizatsiya bo'lib, tosh bo'lib, tarasha bo'lib qotib ketmaydi. Bu yerda demak, sizlarga yetib borguncha ballon yumshoq o'z holatida qoladi. Undan keyin ham umid qilamiz albatta. Keyingisi sinovlarga keladigan bo'lsak, sinovlarni aylanib charchab ketdim. 7 xil sinov bor ekan. To'g'ri, o'zimi Yevropa standartlariga to'g'ri keladigan sertifikatlarni olish, ISO ni kiritish, ishlab chiqarishga oson emas.
Shuning uchun sizlarni vaqtingizni olib o'tirmadim. Sinovlardan 2 ta 3 ta eng qizig'ini qo'ydim. Endi minuslarga o'tamiz. Minuslar ham yo'q emas. O'zbekistonda va O'rta Osiyoda yagona balon ishlab chiqaradigan zavod deb atalayotgan obyekt haqida deyarli hech kim bilmaydi. Lekin o'ylaymanki, tez kunlarda bu narsa joyiga tushib ketadi. Buni ustida ishlashyapti. Xudo xolisi keng ommaga O'zbekistonda shunaqa mahsulot ishlab chiqarilayotgani haqida ma'lum qilinadi. Keyingi minus 11 ta tip razmerda ishlab chiqariladigan ballonlarning hammasini protektori bir xil. Men bu haqida savol berdim. Nega protektorlar faqat bitta turda deb? Buni ustida izlanishayotgan ekan. Uje xudo xolisi tez kunlarda yangi protektorlar ishlab chiqarishga vinidirasi qilinarkan. O'ylaymanki, shu yilning o'zida bu narsa yuz beradi. Qolamiz. Men o'zim Xitoy balonida yuraman. Juda qattiq va cho'qinli balon. O'zbekistonning yarmidan ko'p shunaqa balonda yuradi. Bilasizlar qanaqaligini. Lekin niyatim xudo xolisi keyingi almashtirishda uje balonni aynan Barsga almashtirib ko'raman. 2-3 oyda bu narsa yuz beradi deb o'ylayman. Ana o'shanda xudo xolisi birinchi taassurotlarim bilan sizlar bilan o'rtoqlashaman. Xo'p, bugungi sonni ko'rganingiz uchun, unga kommentariy qoldirganingiz uchun, salbiy bo'ladimi, ijobiy bo'ladimi, bu sizlarga bog'liq va bosgan like'ingiz uchun kattakon rahmat. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Keyingi sonlarda ko'rishguncha, xayr.